السلام عليكم. Assalomu alaykum, qadrli Burhan TV YouTube telekanalimizga doim muxlislar, obunachilarim. Sizlar bilan yana bir ko'rishtirganimizdan xursandmiz. Ma'mur qochibdi. Hozir boramiz oldiga. Ma'mur charchadi, chiqaverib, chiqaverib. Biz hozir sevimli, barcha uchun sevimli bo'lgan sevimli telekanaldamiz. Va yonimda hammangiz bilasiz, mashhur rejissyor, aktyor, prodyuser, ssenarist va xalqimiz 7'den 70 geçe bo'lgan kino muxlislarining, kino tomoshabinlarining sevimli aktyori, rejissyori Said Muxtorov bilan biz birgamiz. Hozir qaysi ko'rsatuvga chaqirishgani nomini oramizdagi odamlar. Oramizdagi odamlar degan bir teleloyiha boshlashdi. Ish qilib bu loyihani kelajagi porloq bo'lsin. Omadini bersin, ish qilib tomoshabin bob ko'rsatuv bo'lsin. Qadrli tomoshabinlar, demak hozir Said Muxtorovga murojaat qilmoqchiman ustozimizga. Sizni ham chaqirishdimi ko'rsatuvga? Shu ko'rsatuvga chaqirishdi. Endi sevimli kanalim. Xalqimiz sevadigan kanal. O'zimizdan shu kanalga ko'proq e'tibor beraman. Mana bizani uchrashtirib turibdi-da. Hamma ijodkorlarni kino birlashtiradigan joy. Kinoda premyeralarda uchrashib turardik. Xolisa mana endi yoshingiz o'tgan sari ko'rsatuvlarga ko'rsatuvning oti nima edi? Oramizdagi odamlar. Oramizdagi odamlar. Gulmira Bermanova menimcha ko'rsatuv muharriri. Gulmira Bermanova bilan assalom O'zbekistonda televideniyada ko'p yil ishlaganmiz birga. Shu ko'rsatuvning muallifi. Mana qochgan odam qaytib keldi. Haqqi ham borardi. Biz hech qachon qochmaymiz, biz faqatgina ish bilan yuguramiz. Katta rahmat. Kimlarga bizni sevimli kanalimizga tashrif buyurib, o'zlarining qadamlari bilan faizga faiz qo'shdilar, omon bo'lsinlar akajon. Bormaydi. Nima qilish kerak? Nima bo'ldi bu? Hurmatli bo'linglar, bari chunki men hozir boshlashmadi hozirgi jarayonda. Siz YouTube kanalingizdagi Burhan TV, u e'lon qilgan edi. Albatta. Sog' bo'lsinlar, Burhan TV'ning kanalida odamlar soni oshsin, ular kamaymasin. Sog' bo'ling. Sizlarning yordamingiz bilan ancha vaqt rivojlanib qoldi. Zo'r kontentlar beraveringlar, qiziqarli bo'lsin. Azgina urushlar, shikallar qo'shing. Endi manda ma'naviy bor. Assalomu alaykum. Bu mana shu erkaklar qoladi, ayollar o'tib ketadi. Shunaqa sog' bo'lsinlar. Nima inglizlar? Endi urush janjal maniki ma'naviy ma'rifiy telekanal. Assalomu alaykum. Mana ixbori bor juda ko'p yo'ldan chiqib chiqadi ko'rsatuv bo'ladi. Salom berasiz Burhon akamiz kanalidan. Burhon aka, assalomu alaykum. Mana hamma mashhurlar, mashhurlar, mashhurlar. Assalomu alaykum. Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Yaxshimiz, sog' bo'lasiz. Sevimli mashhur aktrisamiz bilan o'zlari shaxsan kelib qoldilar. Said akam to'g'ri gapirdilar, chunki bu sevimli telekanali o'ting. Barcha insonlarni, u xoh tanish bo'lsin, xoh notanish bo'lsin, xoh san'at odam bo'lsin, xoh san'at odam bo'lmasin, hammani birlashtirib, yaqinlashtiradigan va bir-birini eslatadigan telekanal. Rahmat, xudoga shukr. O'zingiz yaxshimisizlar? Nima? Ko'rdinglarmi? Bir-birini 100 yillab ko'rmagan insonlar, mana siz bilan deyarli bir 30 yil bo'lmasa, bir 25 yil yoki 22 yil bo'ldi ko'rishmaganimiz. O'sha Jonsin yoxud egzaklar filmini montaj qilgan rejissyor Ixtiyor Qodirovni onalari bo'ladilar. Tanidinglar o'sha eski qadimgi tosh davridan Said aka tosh davridagi aktrisamiz. Yo'q, hammamiz shu davlat televideniyasidan chiqqan. Endi paxta davridan biz uzoqroq, haqiqatdan 27 yildan beri ko'rishmaganmiz. Mana ko'rishib, mana endi san terminni boshladi. Mehr ko'zi degan ko'rsatuvga borishlaringiz kerak ekan. Jdu tebya. Seni kutaman, seni qidiraman. O'sha mashhur otalar so'zi aqlning ko'zining eng asosiy aktrisalarimizdan. Sanobar Qodirov. Hozirgi kunda Toshkent kanalidan qatnashyapmiz endi. Katta otalar so'ziga o'xshagan ko'rsatuv bo'lsa, o'sha bilan qatnashib ijod qilyapmiz endi. Endi hozirku mana qarab turib, biz bilamiz bir-birini, lekin ko'cha ichsalar, bularni muxlislari
kichikdan kattaga tortib muxlislar shunaqa ko'pki, buni endi sizlar bular-bular tadbirlarga borganda ko'rasiz. To'g'rimi? Tadbirga boribdi. Qishloqqa, qishloqqa borsak, Buxoroga otam, o'g'lim qanaqa kino qilyaptilar? Shu otalar so'zga o'xshagan kino qilyaptilar. Otalar so'zida juda ham tarbiyali anaqalari zo'r edi-da, odamda qanaqa hayoti bo'lmadi. Otalar so'zini ko'rgan odamlar hayotda urushgan bo'lsa, talashgan bo'lsa, arazlashib yurishgan bo'lsa, ertasiga yarashgan holatlar ham bor. Chunki juda ko'p xatlar kelgan televideniyega. Shu xatlarda aytishgan, "Otta rahmat shuna. Ustozimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Miraboz Mirza Ahmedov, otalar so'zini otasi. Ssenaristi, rejissyori. Ustozimiz. Bizlar otamiz, ustozimiz. Birinchi sadaka, balki televideniyega 1986-yil televideniya bilan bog'lanishimni, faoliyatim bog'lanishi shu Mirabozga bog'liq ustozimiz. Ergash Karimov, Miraboz Mirza Ahmedov, Elbek Musayevlar. Bizlar demak, bugun odamlar orasida televizor so'rashgan dekoratorlardan so'rab boqamiz. Hozir shu so'rab ko'raylik. Shu jarayon bilan tanishamiz. Dekoratorlardan pul so'rab ko'raylik. Mana mashhur Survivor grupi. Qajon? Buradan keyin. Sofal grubu. Burası ne? TV'ye yap yok. Kaza umur olsun, omadlı olsun. Oynayın netleri yetiyorsun. Sofal grubu ne oldu? Salam. Burkan Bey, Burkan TV'ye Sofal grubu da. Salam. Salam. Rahmat, kan yürüyün, merhamet. Devam et. Her koşuyoruz. Burkut leke genel yok. Qadrli Burkan TV YouTube telekanal muxlislari, mana biz hozir ana shu sevimli telekanalning odamlar orasida deb nomlangan teleloyiha, teleshou paylonida. Javohir. Oramizdagi odam. Va bu teleshou menimcha tomoshabinlarni tez orada qalbidan o'rin oladi. Va ana shu ko'rsatuvga Gulmira Bermanova taklif qildi. Hozir biz kadr ortidagi qahramonlar bilan tanishamiz. Hani Asadbek merhaba. Şimdi kişilerine malumat verirseniz, eğer imkan olsa. Hadi tanışabilir. Bu kanti YouTube telekanal muhlisler. Bana hazır. Özel tanıştılar. Yakın ol gelin. Siz ben de okuyayım. Yok yakın. Tamam. Demek qisqacha ma'lumot bersangiz. Meni eng yaxshi ko'rgan yo'q, yirtqich qushlarimdan bittasi burgut va qarang. Oh, go'zalligini. Yoshligidan boqilgan, qo'lga o'rgatilgan. Uy sharoitida 4 yildan beri boqiladi. Cho'qmaydimi? Cho'q, begona sarar odati bor, baribir. Hayvon baribir. Odatda hayvonlarga, hayvonlar, sher, yo'lbars, qushlarga nisbatan yirtqich so'z ishlatiladi, lekin qushlarga yirtqich so'z ishlatilmaydi. Lekin undan agar sizga ko'pchilik ma'lum biladi bu narsa, lekin burgutga nisbatan yirtqich so'zi ishlatiladi. Chunki bu oddiy qush emas, bu o'sha haligi nima deydi? Yeydigan narsasi ham go'shtdi bularga. To'g'rimi? Nimalar bilan oziqlanadi? Bu kuniga qancha go'sht yeydi? 1.5 kilo atrofida go'sht yeydi. Katta quyon, har xil anaqa, quvul, shunaqa narsa oziqlanadi. Bitta Bitta narsa qiziqdi. Bu harom go'sht yeydimi yemaymi? Harom go'sht yemaydi. Mana hozir aytdilar-ku, tirik. O'sha kapta, qushlar, quyonlar, shunaqa narsa. Bu tabiatda ham o'ljasini avvalambor bo'ynidan oladi. Bo'ynidan olib, bo'ynini ochgandan keyin joni chiqishini kutadi. Qanotini yoyib olib, joni chiqqandan keyin buni tanovul qiladi. Harom go'sht yemaydi. Shuncha musulmon qishlatiladi. Men hali yonidan o'tdingiz-ku koridordan. Yonidan o'tganingizda to'g'riroq yaqinroq o'tsangiz qo'rqdim. Bu insonni ko'ziga nima chang soladigan odat yo'q bu qushlarda. Hozir ayni vaqtda yo'q, o'rgatilgan bu. Ha, o'rgatilgan. Demak, bu ha, bu xonaki hisoblanadi. Demak, bu yirtqich qushimiz o'sha dalalarda, uzoq tog'lar, yon bog'larda o'sgan qush emas. Xonaki deydi. Demak, o'sha o'zimizni o'sha tovuq, xo'roz, kurkalarga o'xshagan sharoitda o'sgan, to'g'rimi? Xonaki. Lekin baribir yirtqichligi bor. Ha, lekin baribir mana masalan kuchuni bilasiz, bu narsa u eng hali yovvoyi kuchuni ham o'rgatsa bo'ladi, lekin bo'rini hech qachon o'rgatib bo'lmaydi.
Bo'ri hech qachon insonga o'rganmaydi, qo'y. U yoshligidan boqqaningizdek, baribir katta bo'lgandan keyin baribir egasini qachondir u hamla qiladi. Bunda ham shunaqa narsa bor, to'g'rimi? Bular ham. Yana qiziqarli qanaqa ma'lumot berasiz? Bu burgutimizni oyoq siqish zamaqi, qo'l siqishi 740 kg bo'ladi. Oh, ana qo'l. Tabiatda bular bemalol tulki bo'rilarni o'g'irlaydi. Keyin bularni o'zini go'r desa baland bo'ladi. Yaqinroq, yaqinroq oling, yuzlarga boring, ko'zlariga boring. Anaqada tabiatda bularga faqat qarg'i hujum qila oladi. Qarg'ilarga hujum qiladi, beliga o'tib olib, belini cho'qishi boshlaydi. O'shanda bu e'tibor bermasa faqat osmonga ko'tariladi. Osmonga ko'tarilgan sari qarg'iga havo yetishmasdan o'pkasi siqib, o'zini o'zi shunda yerga ag'darilishi. Shunaqa odatlari bor. Lekin ko'p videolarda ko'rganmiz. Burgut shu darajadagi endi bir nima deydi bir vajohatli eng qushlarning qirolida bu. Sherlarning qiroli sher bo'lsa, hayvonlarning qiroli, qushlarning qiroli bu burgut bo'ladi. Shunda ham 4 yoshda. Shunda ham burgut uchganda ustiga qarg'i qo'nib oladi bemalol. To'g'ri aytdingiz, o'sha yuqoriga ko'tarilganda qarg'a nafas siqib, keyin bu orqaga qarab uramaydi-ku. Yo, agar orqaga qarab uraman desa ham uradi. Nu o'ziga pasvariyat qilmaydi chunki osmon qirolidagi bu osmon qiroli. Kim u e'tibor ham bermaydi. Sherni oldiga laychani qo'yib qo'ysangiz ham e'tibor bermaydi. Shunaqa degan. Necha yoshdingiz? 4 yoshlar. 4 yoshlar. Chiroyli. Biz hali ko'rsatuv jarayonida gaplashamiz, ko'ramiz buni o'sha nima deydi? Faoliyatini, ishini. Alloh xolisi. Rahmat shu uchun, ma'lumot uchun. Sağ ol, at ismi var mı? Able. Able isimli burgut. Able isimli burgut. Able. Ana karadı, gördün lan. Foil. Hamma gap qarar olmaydi, menga qaradik. Rahmat. Sağ ol. Demak, mana hozir ko'rsatuvga oramizdagi odamlaringiz-da nomi? Oramızdaki adamlar ko'rsatuvga tayyorgarlik boshlamoqchi mana hozir. Tayyorgarlik ishlari. Asadbek, yuring. Hozircha qadrli tomoshabinlar, Burkan TV YouTube kanaliga obuna bo'lgan barcha muxlislarimiz va bizga qo'shilayotgan har bir obunachilarimiz, yangi mehmonlarimiz, barchangizga yana bir bor xush kelibsiz deymiz. Qadrli tomoshabinlar, biz ko'rsatuvimizni davom etamiz. Siz esa bizni ko'rishni davom eting, marhamat. Assalomu alaykum. Ha, yaxshi, rahmat. Mashkur. Qarib, e'tibor ming bor uzr. E'tibor bermayman. O'zimizning sevimli, go'zal Yulduz Abdullayeva, O'zbekiston xalq artisti. Yo, yo, yo. Men shunaqa deb, misol uchun shunaqalar bor, masalan, xizmat ko'rsatganman, yo, men oddiy xo'rchi xonandaman deydi. Men birdaniga xalqqa e'tibordagi insonlar har doim sizning o'rningizda. Xalq e'tiboridagi insonlar bu xalq aslida. Xalqimiz o'zi bilmasdan e'lon qo'shaveradi konsertlarda. Aslida haqiqatda xizmat ko'rsatganmiz. Bularga faxrlanib yuribmiz. Albatta, Yulduz Abdullayeva, mana hozir ko'rib turibsiz. Men juda xursand bo'ldim. Hozir eksklyuziv to'satdan tasodifan bularni ko'rmaganimga qancha bo'ldi sizga? Endi ma'lumki 20 yil emas, ko'proq. 20 yildan oshiqroq ko'rishmadik. Yuqorida Said aka zo'r gap gapirdilar. Sevimli telekanali yillar bir-birini yo'qotib qo'ygan, ko'rishmagan insonlarni birlashtiradigan, u xoh san'atkor bo'lsa, xoh oddiy odam bo'lsin, bir-birini uchrashtiradigan dargohda mana qarang, hozir siz bilan ko'rishdik. Yaxshimisiz? Tinchmisiz? Xudoga shukr. Yaxshi rus. Yodlaringizni kuzatib turamiz ijtimoiy. Burhan TV YouTube kanalimizga tayyorlab, baxtlar qilib. Yaxshi. Bizda xursandman. Sağ bo'lishsin. Demak, mana Asadbek, tomoshabinlar. Yana bir bor qiziqarli, sof haqiqiyroq, shuning uchun hamkorlik qilamiz. Iltimos, bugun yirtqichlarni olib chiqamiz sahnaga. Ularni boshqarish juda qiyin, oson emas. Ashyoni nima deydi, ma'murliklari yo'q. Birovni ko'zlab olib ketirasizlar, egasi ham turadi. Shu yerga qolib, sudrab yugurilmasin. Bemalol emotsiyalar,
Qadrli O'kan TV YouTube kanali muxlislari, obunachilarim, mana biz joylashdik. Nasibingizni ko'rsatib berdi. Apasini ko'rsatib aga. Ehtiyot bo'linglar. Shu safargi loyihasi apasini. Qoplon, ayiqlar. Che. Gut bor aga. Ha, ko'rsatib chiqding burda. Hozir shu narsaga azgina hayajon bo'lib turibdi. Oxirgi gaplarimiz bo'lishi mumkin. Bunaqadir. Bunaqa yaxshi, yaxshi niyatli, yaxshi niyatli. Demak, qolganini esa o'sha ekranda sevimli telekanalda tomosha qilasiz. Rahmat e'tiboringizga. Bizga biz bilan qoling, obuna bo'ling va like qo'ying, kommentariy yozib kutamiz. Rahmat sog'ligingizga. Anaqasi bo'ladi, stiker bo'lib, ha. O'shani qo'yib qo'yardim har doim. Hozir xohlasanglar ko'rsatib berishim mumkin bir-ikki turib bilan. Zo'r bo'ladi. Marhamat, kerak. Молодец. Ko'p narsa kerak emas, faqatgina ishdirdan xohlab mana shu barchangizga mana shu ishonchni, o'zingizga bo'lgan ishonchni hech qachon yo'qotmasligingizni tilagan holda. Siz bilan xayrlashamiz azizlar. Yanaki ko'rsatuvlarda bundan-da qiziq lavhalar orasida ko'rishguncha salomat bo'ling. Demak biz Gulmira, men demak sher yurak emas, burgut yurak bo'ldim. Olyapti. Rasmga olmaysan? Olyapti, oldi. Demak, bu mana akam. Olyapti. Ustozim, ustozim, ustozim bo'ladilar. Ko'targanimiz bor. YouTube kanal muxlislari mana ko'rsatuv oramizga odamlar odamlar ko'rsatuvida Said Muxtorov sher yurak bo'ldilar. Chunki sher yonida burgut turish. Men aytdim Burxon burgutga qarab bordi. Burgutni ushladi. Ko'pchilik qila olmaydigan qo'rquvdagi ishda bu. Burgut yurak ekan. Mana burgut yurak. Yaxshi ham qush yurak emas, burgut yurak. Burgut yurak, bu burgut bu hamma ham bilmaydi. Mana uni bir rasmiga olib ber. Yaxshi yurak. Rahmat. Mana hozir sevimli kanalda odam oramizdagi odamlar ko'rsatuvdamiz. Mana bu xonaga gapirib boring. Barchalarga alangali salom. Juda ajoyib ko'rsatuv bo'ldi. Va buni sevimli telekanalda to'liq tomosha qilasiz inshaalloh. Xudo xolisi ko'ramiz. Juda ham yaxshi ko'rsatuv bo'ldi. Sherlar, burgutlar bilan. Thank you.